Rafsan boy kalın övüyor. Rolümüz arası lafın bir gede Free Fire'da yangı lila hakkıda eti botu mazza kılıp retina oyna. Buran yatırat lugu oyna yorta şimdi karo çakala. Bizi boşladık. Agar da kala videonu sizlarga yoqsa albatta like bosib kommentariy yozib albatta kanalimizga obuna bo'lib tashlanglar va 50 ta bo'lib ketinglar va 10 ta qoldi kala jicha qoldi yetinglar tez tez sherga ilaga tela do'stlaringizga tela va obuna bo'lib tashlanglar 50 ta bo'linglar va gildiyalarni ochib tashlanglar kala shunaqa gap juda ham ko'p yangiliklar Free Fire'da hozir ko'rsataman izmeni svoyu sudbu degan Tiny magazinga o'xshagan o'sha Tiny magazinda короче mana olmadim keldim va menga 80% skidka tushdi sizlarga necha foiz tushadi bilmadim lekin menga eng yaxshi narsalar tushdi komnatalar va naborlar desam ham to'g'ri bo'ladi chunki 4 ta nabor bor ekan va men bir 5 ta kupon yaxshi narsalar. Bunda qanaqa bo'ladi? Bunda 3 ta narsani olasizlar, mana shu 80% skidka tushgan bo'lsa, menga men 80% lik skidka bilan 3 ta narsani ola olaman. Ola olaman. Shunaqa keyin bu yerda mana 3 ta eng yaxshi naborlar bor, lekin 4-tinchisi vashi yoqmadi. Qiz bolan kiyimini kiyib qo'yib, kiyib olibdi, lekin menga vashi yoqmadi. O'g'il bo'ladi akala nima kerak bu turim nito bolaga o'xshab ko'rinadi akala ko'rish shular manga man olmoqchi bo'lganim mana 239 taga va 2 ta komnata все mana shuni ola olaman xolos 379 ta akala вообще buni boru olsam bo'ladi lekin olsam bo'ladi almaz yig'amiz akala almaz yig'amiz xudo xohlasa millionga yetamiz endi yetolmasak ham endi yetamiz keyin bunda 3 ta nabor komnata va vukong bor vukong agar 80% yoki 90% tushib qolsa 50 tadan kamroq almazga olsanglar ham bo'ladi u aslida 600 ta almazga turadi короче akala biz chiqdik bo'ladi bu sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman короче chiqamiz xo'p izmeni svoy sudbu degan aksiya mana mana shu 19-18 sentyabrgacha davom etadi. Xo'p. Nabor Grozny Dikr degan nima keldi? Kecha keldi bu. Bugun endi kecha video qildim, lekin men qila olmadim desa ham bo'lar. Xo'p. Vau. Qarashi buni aylantirib ko'rdim. Buni qaranglar, mana bu suv dahshat bor. Chumchu boshiga in qursa bo'ladi, to'g'rimi? Mayli, parashyut va prikolli ekani nima qilyapti? Shiginani yo, ha, ola olasanmi? Shigina akala, shiginani yo. Ola olmaysan, shiginani yo. Deb aytmam. Akkani dodasi, akala akkani dodasi, lekin davnis bor ekan, skors bor ekan, davnis yebdi, tochdiz bor ekan. Короче, buni o'rin bor ekan. Bu mana shu drabovik akala, mana shu eng zo'r drabovikladan bittasi. M114 lardan bittasi eng zo'ri va evolyutsiya zo'ri. Bu zo'rlardan bittasi menda bor va sumka. Sumka vashi yoqmadi. Ikkinchi level, birinchi level. Uncha yoqmadi akala. Bu ham yaxshi. Bu ovqat menga tushgan narsa. Bularda soqol soqoli turishini qaranglar akala va gap bu soqol mana sochi etigi va shimi va yana mana shu tarafi yoqdi menga juda ham yoqdi qaranglar mana shu bitta kamalak qo'yib qo'ysa kamon mana shu chotki bo'lib ketadi ketdi короче vektor hali beri ketmadi vektorga dahshat ko'p aylantirib tashladi tushmadi mana bu qoldi buni bu ham ketgan edi biz mana buni yutdik tuq qoladigan arjen jekpot turibdi joyida almaz jekpot ham turibdi va mana ham turibdi joyida hop bundan manga mana uncha kerak emas akala nabor vashi kerak emas manga mana kerak mana bu pp kerak va emotsiyalar mana kerak zo'ra emotsiya zo'r akala emotsiya mana kerak keyin mana shu ham kerak shunaqa gaplar hop bu yoqda to'lka lootboxlar короче sandiqchalar shunaqa gap
boshqa yangilik qolmadi senga bo'ladi, lekin akka saksonni loot boxga keldi. Uni rangi endi xos ko'rasiz va sandiqchaga endi qanaqa ekan. Kak, chok. Magazin broni bonus точно tushar ekan. Bu uncha shart emas. Va akalar, va bizlar yana bitta yangilik. Yangi sunduk personaj, personajlar yangi sunduğu keldi. Bu yoqda Tiva ham bor, Dimitri ham bor. Va bu yoqda ham ham bor. Shikarni nabor Flyer, Flyer ham bor. Skyler bor, Shiro bor. Shiro ham bor, Skyler ham bor va Madiar ham bor. Ko'p narsalar bor, короче. Bu endi tushishi ni fakt, akalar. Uni orasida hozir narsalarni aytaman, hozir qarab turinglar. Bo'ldi. Короче, shular yangilikda hozir ko'rsataman men. Hozir ko'rsatib qo'yaman. Hoppa. Hoppa. Ya, shtali, ana nima keldi bizaga? Ana mamnaqa. Короче, bu safar propiska nimasiga sunuq ejdanamni missiya kelgan. U narsa endi boshqacharoq faqat. Xo'p, biz hozir loot boxga kelamiz, kiramiz. Hozir yangi narsalar bor, короче. Uzr akala, uzr, uzr, uzr. Loot box. Mana, bularni orasida hozir mana men Fargame tushib qolishi mumkin. Mana va yana men bu kerak emas Fargametlar tushib qolishi mumkin aganda kerak emas akala. Oho, dahshat bu yoqda. Vay! Tolga personaj mas ya kelib bitta. Shunaqa ejdanimni mamadan olamiz va buni fit qilamiz va chiqamiz, chiqamiz, chiqamiz birachka. Endi akala, endi bu yoqqa kirib qarang, nimalar yangi. Hoppa, bizga papalni ele kelgan akala mana. Buni ko'rdik, buni ham ko'rdik, buni ko'rdik, buni ko'rdik, buni ham ko'rdik. Buni ham ko'r, buni ko'rsatdim akalar, buni ko'rsatdim. Sizlarga novi sunduq, buni ko'rsatdim hozirgina. Almazni jackpot, buni ham ko'rsatdim. Hech nima yo'q qolmadi akalar. Qolmadim, qolmadim, qolmadim. Yana yangilik bor. Ha, akalar, bizlarga yana bitta yangilik bor edi. Hoz, hoz, hoz. Vo! Hasanboy komnata ochdi. Vo! Akalar, Hasanboy komnata ochibdi. Yes, короче, akalar komnatani yoramiz. Zevar kim u? 13-te roundli 1-1.5 vashi kelishilmagan holda bo'ldi akalar. O'z kasamni komnata ochib tashladi. Ha, bu boshqa odamni kiga. Va akalar, turishi. Zevari u va kutamiz men akalar. Nima qilamiz? Nima qilamiz? Yozinglar akalar kommentga. Opa za Zevari u. Ni poynala akalar. Ma qani? Men chiqarib yuborishdim. Men nablyudatel qilib qo'yishdi. Vay, turishinglar, men chiqib ketaman hozir akalar. Men nablyudini qilib qo'yishdi. Vay. Pinsof odamlar akalar. Vay akalar, shunaqa ham bo'ladi, men chiqaman e. Yo'qolay ham menga. Da, okay, chiqib ketaman e. Hasan bo'yiga vashi zevario. Qarshi chiqargan vashi gabyo. Bizani qo'shmasdi akalar. Ashe bizani xo'rlashdi vashi. O'zimiz xo'rlaymiz, qara qarab tursan. Bizani nablyudeniga tiqib qo'yishdi vashi. Gap, yo'q gap. Yo'q, kuchayib ketgan bo'ladi ular. Ya, ish nima yo'q ekan. Men buni oldimmi dedim. Eksklyuzivni loot box. Hop. Uzr akala, uzr, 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 uzr. Yotal yomon kelyaptilik. Hop, rating o'ynaymiz. Atriyat. Avtoni uchiramiz. Sherik, ya shart emas akalar bizga sherik. Shoshmanglar, The Warrior bizani chiqarib tashlarim. Hozir bizni ham tupurib qo'yinglar akalar, tupurib qo'yinglar. Hozir qarab tursin, hozir ko'rsataman mana u bolaga. Men uni drujbaga qabul qilib o'tiraman mana akalar, shunaqa ham bo'ladi man. Vay, akalar, odam bu odam emas ekan. Unaqa odamlar drujbaga qabul qilmaymiz. Qabul qilib qo'ydim-da akalar bir. Keyin uchirib tashan, chunki o'zida akala, o'zi bevafolik qildi, o'zi do'stlikka qarshi chiqdi-da. Keyin hozir yana nima kelganligini hozir ko'rsataman. Bita kelgan, bita. Bita mana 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 bita, vashi dahshat. Matryoshkaning nimasi, nimani matryoshkasi rasmda. Mokoni, Moko ya'ni haker qiz va bitaga ozgincha ranglarni qo'shgan va effekt qo'shgan va shu.
Mende onlar hem zoru bu, breçke. Mende şartmaz bu. Lekin op koy oranda, dilek kelleksi, kelleksen hermuzu. Opa, glas hakeri sırlaydı, ip pomiçet, vragov, namin, Wow. Sıraşını ne... Üzür ekele, üzür. Mali, min... Ha. Boşlandı. Opaga opalarga e'tibor bermanglar, opalarga qaramasanglar ham bo'ladi. Ni to'y ekan opalar. Ketdi. Oy yugur. Yugur, oldim va pul chiqdi va. Mal akalar. Mal, opa. Chekinmaymiz. Chekinmaymiz. Oldim. Mashinadan ham ol. U almaz, malladiz. Uzumga o'xshagan bo'lar ekanda. O'zimga o'xshagan bola tashatdi. Hoppa, pul. Davada mashina ol. Ikkita tashab qo'yibdi. Gap yo'q, bratishkala. Hoppa, pul. Pulga qarab kul akala. Oho, dahshatu akala. Mana, ko'ryapsizlar, mashina bemalol. Bemalol ummatda o'ynab, bas 100 ta mas qilib olsanglar bo'ladi. Yesli cho'l. To'g'ri akala, serial. Seriyozni akala, seriyozni. Yesli chola, o modeli gap qo'zib 100 tonga tushib qoldi, vashe bo'lib ketadi. Qarach ketdi. Qarach duxini tushiramiz. Duxi bermaymiz akala, yorramiz hozir, qarab turinglar, hozir ketyapman u man. Men o'zim-ku, o'zim, menga o'xshagani yo'q, bitta oz qarab turinglar. Pikka tushamiz va yoramiz. Zolotada biz, xudo xolisa masterga chiqamiz. Endi men uncha ko'p o'ynamayapman. Free Fire. Nu. Endi yana o'zingizlar tushunasizlar endi. Çünkü seyrek yeri. Mala. Hop. Hiç kim yok. Hiç kim yok. Akele tiki bolu çağımız. Sirkin. O orkada. Orkada adam ketu. Sen şom bile. Ma ağzı avtomat olmasam bu miydi. Pasta adam akele. Pasta adam. Mana şu pasta ki uyumuzda. Hoppa. Mana uyumaz. Bu boş adam uyu. Hoppa. İki tempo soruk. Bu bittes çarpması diyor. Şimdi mala. Mal deymiz, akala, hop deymiz, yo demaymiz. Qaysi tur qo'y, uji haydashni boshladi. Nimani haydaydi? Mashinani haydaydi. Ketdi. O, ana, ko'rdinglarmi akala, ko'rdinglarmi? Ko'rmagan bo'lsanglar, o'zman ko'rsataman. Onasini. Opa, pasta ham, uchtami? Sheriklar-ku ular. Opa, o'zim o'ldiraman. Opa, bittasini yordim. Yor. Opa, yana bittasini yordim. Ochay. Opa, uchtasini yordim. Ko'rdinglarmi akalar? Taktika deyiladi. Buni taktika. Bitta odam bor mana shu yerda. Kimdir bor. Точно bilaman akalar, kimdir kelyotgandi bu yerdan beri. Yugur. Yugur, bratishka, yugur. Mashetga bitta mini tashab qo'yinglar akala. Men endi dilar prosta anu nima deyman-da. Endi yesli cho'l kelib qolsa-da, unib ketadi. Seriyozni. O'z keladi va ular. Opa, stenka bor. Ko'rdinglarmi? Yorib qo'ydim. Uchtasini, uchta qo'yi, vashi to'nkalar bir-biri bilan otishib yotibdi. Men vaziyatdan foydalandim va yordim. Ala, chundilar vachi yordim. Men da o'rganinglar akalar, taktichni bo'laman de. Xo'p, yana bittasi bo'lish kerak akalar, yana bittasi mana mana shu o'ngdami, chapdami? Shu o'ngda bo'lish kerak, chunki boya kartada ko'rdim. Xo'p, sekin avtomat olishimiz kerak. Bizda blizhniy boyda bizda to'lka. Hozir bizda to'lka blizhniy boy. Blizhniy boy degani yaqindan yoradigan avtomatlar bor. Uzoqdan uncha emas. To'g'ri, endi boyaginsi yordim. Ну, endi baribir ham yorib qo'yishar. Opa, topdim. O, brat, to'xta. O, brat, meni ko'rmadingizmi deyman-a? Ostenkani qo'y xomkarchiga. Opa, ko'rdinglarmi yoraman-da. Yoribdi jiyman-di akala. Ko'rdinglar, ostenkani qo'yganim qaranglar. Voy, shu menga o'xshab krupniy qilib qo'yadigani yo'q. Bitta atriyatni yordi degani hisob. Hoppa, nima bor? Karyak bor ekan. Karyakini
O'zing joyingda olib ket. O'zingni ol, bratishka, menga kerak kerak emas. Xo'p, bu yerda ish nimasi-yu? Men buni olamiz akana, men ham kerak menga. Famus, famusni dodasi bor menda. Xo'p, ketdi, ketdi. Akalar sekin suramiz betdan, chunki betdan уже 4tasini yordim. Всё, уже топ, akalar, уже топ. Топ yoramiz hozir. Qarab turinglar. Sekin boramiz. Hoppa, tir tushamiz. Tush, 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 bratishka. Nima qotdasan u? Qotma, bratishka. Yoningdaman. Hoppa. Nima bor? Baloyam, vashiga. Kim yo'q? Yo'q, akala, yo'q. Seriozmi, yo'q? Hoppa. Brown brunet beton vashi, beton vashi. Ulmin akala. Endi всё vashi. Yoraman deganda. Top уже, уже top. Top mashetda hozir 25 ta tonka qoldi. O'sha tonkalarni yorib olsa, всё easy bo'lib ketadi. Top, уже top da, agar уже top. Seki 3 qolsa bo'ldi. Ba. Bitta odamlar yo'q. Yo'q, akala, odam topishimiz kerak. Odam topishimiz kerak va o'ldirishimiz kerak. Hoppa, qat. Tush, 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 tush. Minaga borma, vrachga. Mina bor bu yerda, akala. Ya. Minani qaysidir to'nka yordi, akala. Hoppa. Yetdim. Vay, ikkitasi bor ekan. Vay. Yotibdi de. Vay. Men minam kim yorgan desam, men shunday ekan-da. Bekor mashinada keldim-da. Vay. Mayli akala, mayli, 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 endi endi top nasib qilmabdi de. Zato zato zolota 3 ga o'tdi. Hozir zolota 4 ga ham o'tib ketamiz. Hozir qarab turinglar, yoraman, o'zim yoraman. Hozir qarab turinglar. Master, master olamiz. Hozir qarab turinglar, vashi yoraman. Uni sherik ekan-da akala, o'sha o'zi sheriklarga qarshi chiqmoqchi edim. Uni ko'rdinglar, mushuk bo'lib kamitdi, vashi sherik, men sherik, lekin brat dedi. Vashi yoraman deydi, keyin yorib qo'yadi. Zo'ra. Yo'q, kelsa bo'ladi akala. Masalan, yo'talib, potalib qilib kesing, vashi yoradi, to'g'rimi? Если имя оппонент красный, значит, он обладает элитным пропуском. Не понял? Вообще не понял. Охо. Давай, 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 братишка, давай, boshlandi, yezvorm. Hoppa. Boshlandi. Va almazga ulguramadik va yana ulguramadik, deymi? Yo, ulgurdi, bitta almaz yutdi. Uu! Ura, akala, ura, ura. Yugur, yugur, yugur. Yugur, bratchka. Yugur, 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 mashinga bor, mashinga bor. Yugur. A, boringlar, yo'qolinglar, nima kerakligi bor sizlar? Davay, davay, chiq, tosha, tosha. Uu, maladets. Hoppa, almazmi? Uu, maladets, maladets. Ko'rdim, vashcha easy olsanglar bo'ladi almazlar. Yorib qo'ysanglar bo'ladi. Pul. Yana pulmi? Yana pulmi? Pul akala, pul, pul, pul. Pul, pul, pul. Pulga qarab kul akala. Keldik tok, arachi faktoriga tushamiz. Faktoriga. Точный факторий. Это твоя королевская битва. Mani karelevskiy bitvam ne? Bratishka, opacha, vashi yoraman. Mani karelevskiy bitvam bo'lgandan keyin yorib qo'yaman, to'g'rimi akalar? Hozir faktoriga tushamiz. Yoki gummazga. Krasivaya, krasivaya, chiroyli. Degani birinchi o'rinda turibdi. Ani medal yig'ish bo'yicha. Mayli, mayli, mayli akalar. Hozir ko'ramiz akalar, yoramiz. Masterlarning toplarini vashi o'g'lib, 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 yorib, yorib, yorib qo'yamiz. Sekin tushuramiz endi. Xudo xolosa, mashina nimada top olamiz akalar. Top, top ham olamiz, masterga ham chiqamiz. Endi mashina sezonda masterga chiqamiz. Точно. Men sizlarga bu vashi garantiyalarni berib tashayman, serioz. Брат, брат, тохтану, тохтану, тохту, братишке. Ага. Ага. Ету вам, мама? Етамыз, агал, етамыз. Етамыз ва йоррамыз. Йордан кесан болан, лекин у хитри юллы таллитте. Опа, йордам. Ха-ха, братишке. Бузинна опкалама.
Yordi ve baloyam vermedi bize. Baloyam vermedi mas, normal nasıl verdi? Nunca mas. Şimdi apteçkene kılışmız gerek. Arjan oruçmız gerek ekele. Sekin apteçkene kılıyla ekele. Turup bir tafliyiz ona. Lekin apteçkene kımasaya bu mıydı? Seriyoz ne kadar. Sana bu mıydı? Kanka koyar bu mıydı? Hoppa. Pıpıça aldı. Opaça, opaça, opaça. Yardım mı size ha? Opa, endi o'zingiz keldingiz de. Qoç, qoç. Uqla, uqla turşi. Qoç, qoç, qoç. Yoraman seni bratchka. Vay. Yo, may, ölmeysam seni. Qo'rqasida yana bitta dumim bor ekan. Ana bir-birini o'ldiryapti. Koç, koç. Koç. Koç gerek. Koç, koç, koç. Sekin, sekin hakele. Top, top alışımız gerek. Vay, sekin, sekin hakele. Man canım kem. Sekin, otur. Huf, korkup getim ama hakele. Karela hakele, karela. Jonga jong qo'ng'o. Vay. E Krisi chapdan kelgan ekan. Deva chapdan o'g'dan kelganim. Mayli, mayli. Mayli akala, mayli chiqsa. Xo'p. Xo'p. Davay, davay, davay. Bugun salatni 4 ga o'tamiz akala. 4 ga o'tmasak bo'lmaydi. Bo'lmaydi akala, bo'lmaydi. Salatni 4 ga o'tishimiz kerak. Bugun, bugun, ayniqsa bugun o'tishimiz kerak. Bizi şehirden çakırıyla çoğuz bu Karol ve şu. Oh, Karol Karalevala çıkıyla kırıyla. Hoppa lan. Sen ye. Oh, bratçika ağzını uçur. Akko, bratçika. Gettim, akkala gettim. Hani yokuyla uçur ama da ot. Bilmem diysem bratçika. Oh. Mikrofonu yoksam sizlarga eshitilmay qoladi-da akalar. Nimagadir zapisda shunaqa ko'rinmayapti-da. Mayli akalar. Hop. Sekin bu yoqni qaraylar-uch. Mamnun olamiz. Yana bitta olaman. Yana yo'q qolman. Ya, nima atmen bo'lib ketdi? Nim kimdir atmen qildim, qaysidir turishayotmen qildim deyman-a. Os faktori geçiyor. Faktori, faktori, faktori. Akala yoramız, yoramız. Like lan hem yorayla. Akala dırsılatı bozukta şeyle başlayalım. Çok gibi bu gider. Hop çaptı. Hop çaptı. Maşı müzikki naboran kese kerek. O çaptı. Nabor boru akala. O da nabor. Hoppa. Kim doğru? Uzbek çizgi. Çizgi Uzbek çizgi gitse. Kim de. Kim de akala kim. Yugur, yugur. Nimaga nastroyka kirasan? Chustim itilmasdi man normal qilib qo'yaman, bratchka. Vashcha sen perjivat qilma. Vay, azam, bermali va, mayli, mayli. Uf, olamanmi yo'qmi? Olsanglar bo'ladi, akalar, prosta. Prosta yaxshiroq o'ynaysizlar. Okay. Здесь место битвы, а нет пусто слове. Okay. Bu joy vashcha dahshat joy deyapti. Va dabdala gap, короче, gapirib turolmaydiganlar joy emas to'rt. Agarda to'ri, agarda to'ri tadima qilgan bo'lsam to'ri. Davay, davay, bratchka, bratchka, omkatchka birga o'ynaymiz hozir. Tashlashamiz, agarda tashlashamiz hozir mashinaga tashlab olinglar, yoramiz любойini. Ketdi, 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 ketdi. Bratchki yomon sayrab yotibdi. Qaraylar, mikrofon yonuvdi. Mikrofon yonuv bo'lgandan keyin uchib yongandan keyin mikrofon. Cha. O'shanaqa gapirgan deyiladi, короче. Hoppa, sekin. Arjon olishimiz kerak, olishimiz kerak. Tush, tush, bratchka, tush. O, arjonni ber. Arjon ol. Yugur, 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 yugur. Yugur. Vektor oldi. Yo, akala, vektor oldik. Va o'ldirish kerak edi. Hoppa, omkatchikalar.
10 kartoshkalar. Va 2 tali qovmanmandi. Chustvitnosni joyiga keltirib qo'yishimiz kerak. Va aptechkani olib turib ishlatishimiz kerak ekala. Hech kim yo'q. Yo bor ekala, pastda kimdir sayrab yotibdi, bulbulga o'xshab. Endi g'irrom qildingiz desanglar, g'irrom qilganmiz ekala. Va! O't turshi, o't! Uzbekarol! O, o't, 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 yor, maladesi, yordam berin. Gap yo. Gap yo. Qoç. Sekin akala. Teske ot, ulip ket, braçke, sana otursun, ma ulan otama. Eh, geliştiyim. Vektor, bom yerken akala. Qoç. Va, qochudim, gol, qochudim. Vay akala. Mayli akala bugun top bo'lmadi. Karoçya akala. Menimcha video bugun tugatamiz. Chunki videomizda mayli bo'ladi deb o'ylayman. Endi sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Agarda sizlarga yoqqan bo'lsa like bosib, kommentariy yozib, va albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Karoçya akala. Goodbye. Keyingi nimalarda o'ynaymiz. Mazza qilib to'plan olamiz va masterlarga chiqamiz. Addush sizlar qo'llab-quvvatlanglar va shu elita bo'linglar va gildiga qo'shilinglar, birga o'ynaylar. Mana masalan bizda hozir mana men bu Nikli Brad va Avtoritet, Ma'rufbek hammasi bilan birgalikda o'ynayapmiz. Va yana kim? Yana 2-3 tasi bor edi. Sizlar obunachilarimiz, shu sizlar bilan o'ynayapmiz. Karoç akala video qamsa albatta like va kommentariy yozib va albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'shing. Karoç akala goodbye.